Bu 12,5 million, bu 11 million. Nimaga bu arzon, bu qimmat? Video qiziq bo'ladigan bo'lsa, oxirigacha ko'ring, qanaqa materiallar ishlatganmiz va nimaga bu qimmatligini tushuntirib beraman. 11 millionlikda ham, 12,5 millionda ham ichlari bir xil. Ya'ni российский, финский panellar bilan qo'yganmiz. Hamma yoq germetik qilingan, havo, suv, hamma tomoni hisob-kitob qilingan. Zamoklarni ham oddiy ishlatganimiz yo'q. Alkofonni ham oddiy emas, 21 mikronni ishlatganmiz. Ko'rishingiz mumkin, как заводской bo'lgan. Labochi akalarimiz eng katta muammosi ko'proq yuk ortgan paytda qorni chiqib ketish. Ana o'shanga ham 5 yil kafolat beramiz. Aynan biz qilib bergan karkazni, mana shu qilib bergan hamma ishimizga 5 yil garantiya. Xohlasangiz arzonroq varianti ham bor. Ya'ni 11 million emas, 8,5 million so'mga установка qilib beramiz. Lekin nimalar o'zgaradi? Profilni biz 1.7, ya'ni 1.7 ishlatamiz, birlik ishlasak ham bo'ladi, lekin birlik tavsiya etmaymiz. Va mikroni bu 21 ishlatgan bo'lsak, 17, 18 mikron bilan arzonroq narxlarda chiqadi. Bonusga akkumulyator yashik bilan дуга ni doimgidek qanaqa mashina bo'lsa ham bonus qilib beramiz. Bu labolarni bilasiz, боковой lar. Bonusga qo'yib berdik buni ham. 12,5 millionlik labomizda nimalar bor? Ya'ni bunga nisbatan sal qimmatroq bo'lgan sababi yon taraf eshiklar qo'shilgan. Va ko'rganlaringizdek bunga korona qo'yilgan. Labo bo'ladimi, Foton bo'ladimi, Isuzu bo'ladimi, qanaqa mashina bo'lsa ham ishoning, идеальный holatda установка qilib beramiz. Har doimgidek 5 yil kafolati bilan. Qanaqadir qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilsangiz bo'ladi.